Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 9-mart, haftani yakshanba kuni Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Yosh bolalarga atlasdan ko'ylak, ko'ylagini o'zi bu. Pachkaga nechi pul, aka? 55 ming beryapmiz. Ha. Standart. Necha yoshga tushadi bu? Olti xil расцветка si bor. Olti xil расцветка si Endi bor ekan. Mana shu birinchi, ikkinchi, uchinchi sinfgacha tushadi bemalol. Kalta, uzun kalta bo'lib. Nechi pul deyapsiz endi? Donaga aytavering, dona narxini. Farqi yo'q, 55 ming. Ha, 55 mingdan xohlaganini tanlab olaveradi. Ha, shunaqa. Nomeringiz nechi? 90lik Xo'p. 566 09 06. Ana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Mana Bunisi mana arzonroq bu bo'ladi. Kichkinalari ekan, a? Hmm. Nechi pul bu kichkinasi? 35 ming. 35 ming so'm. Sog' bo'lasizlar.